Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, Xalqaro press-klubning muxlislari, Xalqaro press-klub jonli efirda. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Xalqaro press-klub har doimgidek o'z vaqtida siz bilan jonli efirda yana birgalikda. Bizni qisqa vaqt davomida, shu agar aytadigan bo'lsa 2 soat vaqt davomida O'zbekiston 24, UzReport telekanallar orqali jonli tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Bu yil shanba kuni havo yaxshi ob-havo va o'ylaymizki, bugungi Xalqaro press-klub siz uchun juda qiziqarli bo'ladi, chunki bugungi mavzuyimiz juda ham dolzarb, juda ham qiziqarli. Xalqaro press-klub bilasiz, doim qiziqarli mavzular bilan sizlarni qiziqtirishga, sizlarni o'ylantirishga harakat qiladi va o'ylaymizki, bugungi mavzu ham sizni befarq qoldirmaydi. Bu yil oliy o'quv yurtlariga necha nafar abituriyent hujjat topshirdi? Respublikamiz bo'yicha qabul kvotasi qancha etib belgilangan? Joriy yilda abituriyentlarga qanday savollar tushadi? Test jarayonlarining shaffofligini ta'minlash uchun mamlakatimiz bo'ylab nechta kameralar o'rnatilgan? Imtihonlarni onlayn kuzatib borish imkoniyati mavjud bir sharoitda korrupsion sxemalardan foydalanish ehtimoli bormi? Qolaversa, firibgarlar tuzog'iga tushib qolmaslik uchun ota-onalardan, talabalardan nimalarga ahamiyat qaratish talab etiladi? Va umuman olganda, farzandlarimizning o'z aqli va salohiyatiga tayanib, o'z kelajagini qura olishiga bo'lgan ishonchi test imtihonlari bo'lmuş bu jarayonni yuqori saviyada o'tkazishga tayyorgarlik bugun qanday ketyapti? Qabul 2021-2022 ochiq, shaffof va korrupsiyadan xoli mavzuda o'tkaziladigan bugungi sessiyamizda mana shu savollarga javob izlaymiz va o'ylaymizki, bu mavzu sizni ham qiziqtiradi, chunki biz ziyoli millatimiz, biz o'qishga juda qiziqadigan millatimiz va Yelena, bilasiz, bu press-klub adashmasam 4-chi bor bo'lyapti. Bizning doimiy an'anamiz bor, shu avgustdan oldin studiyamizga vazirlarni, rektorlarni, davlat test markazini taklif qilib, bu mavzuda gaplashish. Oliy ta'lim masalasi nafaqat bir insonni, talabani yoki abituriyentni qamrab oladi, balki bu ota-onalarni. Shubhasiz, abituriyentlar imtihon topshirganda ular bilan bir qatorda ota-onasi ham ular uchun xavotir olib turadi yoki ukalari ham, akalari ham qandaydir havas bilan aynan shu narsani kutib turishadi. Shubhasiz, shu jihatlarni inobatga olgan holatda mavzu ko'lami juda ham keng va biz abituriyentlarimizda, balki ularning ota-onalarida savol tug'ilishi ehtimoli borligi uchun studiyamizga telefon raqamini o'rnatganmiz. Raqami 71lik kod bilan 214-98-04. Yana qaytaraman. 71lik kod bilan 214-98-04. Hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli abituriyentlar, agar sizda qanaqadir savol paydo bo'lsa, bemalol mana spikerlar turishibdi, ularga murojaat qilishingiz, yo'lashingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz bilan devosta spikerlarimizni tanishtirib o'taman. Abduqodir Toshqulov, O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vaziri, iqtisod fanlari doktori, professor. Qo'ng'irotboy Sharipov, O'zbekiston Davlat iqtisodiyot universiteti rektori, texnika fanlari doktori, professor. Nodirbek Sayfullayev, Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti rektori, tarix fanlari nomzodi, professor. Sardor Rajabov, Davlat test markazi direktori o'rinbosari. Hurmatli spikerlar, xush kelibsiz. Mana 26 yildirki mamlakatimizda oliy o'quv yurtlariga qabul jarayoni test sinovlari orqali amalga oshiriladi. Xabaringiz bor, bu holat 2018 yilga qadar faqat bir kun, avgust oyining 1 sanasida o'tkazilgan va so'ng qariyb 25 kun davomida biz mandatini kutib yashaganmiz. Ya'ni test javoblari chiqar, oliy ta'lim olaman degan umid bilan hujjat topshirganlar har 20 bolaning faqat bittasigina talaba bo'lishdek baxtga erisha olardi. Bir eslab ko'ring, oldinlari avgust oyi keldi deguncha odamlarning tilida eng ko'p aylanadigan so'zlar bo'lgan. Bularni hozir men aytaman, barib eslashimiz kerak, bizning xotiramiz juda qisqa bo'lib qoladi. Bunker degan so'z bo'lardi, parovoz, X variant dirdi, shpargalka dirdi, odamni tanish bilish qidirardi, pulini qayerlarga turib berardi va yuragini ushlab o'tirardi va bilasizmi, shu paytda hatto mana bizga aytishyapti, dollar ham kurs ko'tarilib ketgandi, chunki odamlar shuni sotib olishga ehtiyoj bo'lgan. Bu o'sha eng yomon narsaki, savollar atayin qiyin bo'lgan, murakkab tuzilgan. Endi davlat test markazi xafa bo'lmasin, biz o'sha paytda aytyapmiz. Va kimga o'qishga kirish nasib qiladi? Bilimi bormi, ilmi borganmi? Yoki keyin zari bor, yo zo'ri borganmi? Jaydar aytgandi-da. Va bu jarayon juda bizga og'ir ko'p muammolar qilardi va bilasizmi, Yelena, men o'zim esimda shu biz ham oliy ta'limda ishladik, men 9 yil kafedra mudiri bo'ldi. Eng og'iri o'sha qabul komissiyalari bo'lardi, uzundan-uzun navbat bo'lardi. Bola o'sha yerda jonli turardi, ko'chada 40-45 o'shandan papkasini sotib olishingiz kerak, anonsini olishingiz kerak, 10 marta uni olib kir, u yoqqa bor, bu yoqqa bor, spravka olib kel deydi, mahalladan olib kel deydi, doktordan olib kel deydi, undan olib kel deydi.
Ve bolani ham o'zini ham viloyatdan kelgan bo'lsa Toshkentda bu tinkas qurib qolardi. Ve bu ko'rardiki qanchalik shu payt davlat o'z fuqarolariga oddiy narsada. Hozir biz Kristonni Facebookga jonli efirga chiqdik. Abduqodir aka juda yaxshi gapni gapirdilar. Biz o'zi shuni qilishimiz kerak. Lekin biz uni biz oliy bir xalqqa himmatdek, marhamatdek o'sha chinovniklar shunaqa qilardi. Ve oligohdek e'tibor bering, oligoh deb etiladi O'zbekistonda muqaddas maskan. Ta'limdek muqaddas soha korrupsiya botqog'iga botib ketgan edi. Bu ham fakt. Shuni aytish kerakki, biz buni unutishimiz kerak emas, chunki bunaqa holatga hech qachon qaytmasligimiz kerak va ta'lim bizan mamlakatda bu O'zbekiston bu bobolarimiz kim? Kimlar bo'lishgan? To'g'rimi? Hamma aytmayman atayin, hamma biladi bobolari kimligini. Ilm, ma'rifat, bilim bo'lgan joyda bizda borib-borib mana hozir eshitdingiz, 20 tadan bitta bola o'qishga kirardi. Va o'ylaymizki, bugun mana shu 4 yil o'tib, men geologlar tilida aytaman, tektonik o'zgarishlar bo'ldi. Ya'ni yer osti juda katta-katta tektonik qatlamlar o'zgardi. Inqilobiy o'zgarish bo'ldi va 2018 yildan e'tiboran test sinovlari birinchidan 15 avgustga qadar bo'ladigan bo'ldi. Ikkinchidan esa O'zbekiston oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlarini har yili to'g'ridan-to'g'ri efirda kuzatib borish imkoniyati, shaffoflik. Bugun ham mana shu, lekin baribir biz muammolar bor, bu tirik jarayon. Biz bu muammolarni hal qilyapmiz va o'ylaymizki, biz hozir o'sha oldinga qarab o'sish, xalqaro standartlarga yaqinlashish ko'zga tashlanyapti. Ve yana bir muhim savol tug'iladiki, bugun oliy ta'lim tizimida ro'y berayotgan yangilanishlardan aholi xursandmi? O'zi umuman odamlar oliy ta'lim tizimidagi islohotlarni qanday darajada biladilar va baholaydilar? Keling, mana shu mavzuda muxbirlarimiz kuni kecha juda qiziqarli lavha tayyorlashgan, Toshkent ko'chalarida bo'lishgan Umid Pirboyevning yozgan lavhasini ko'ramiz. So'ng bu chunki bizga fokus odamlarning fikrini bilishga, keyin mana bu yerda mana hurmatli vazir bor, rektorlarimiz bor, davlat test markazi, shu odamlarning fikrini ko'ramiz fokus guruhida, so'ng sizlar bilan savol javob qilamiz. Marhamat, shu lavhamizni beringlar. To'rt besh yil ilgari oliy ta'lim tizimida qabul jarayonlari qanaqa bo'lgan? Oldin bir soatlab o'chirda turgan, 2 soatlab, kerak bo'lsa ertalabdan kechgacha 8 da borardik. 12 gacha o'chirdi masalan kelardi, o'chirtirsiz endi kelaman deganda abetga chiqib ketishgan vaqtlari bo'lgan. Bir kunda imtihonlar bo'lib o'tardi. Ya'ni butun 2 oy davomida barcha abituriyentlar dokument topshirib, hujjatlarni topshirib, bir kunga kelib hammasi taqilardi. Hujjatlarni topshirish jarayonida kichkina bir sababni ko'rsatib, orqaga qaytarib yuborish, to'g'rilab kelgan deb qaytarish holatlari juda ko'p yuz beradi. O'zini ayranglar deymizmi, xilalar deymizmi, ensiga olib kirib qo'yish masalasi bo'yicha juda ko'p yo'llari mavjud edi. Oliy ta'lim tizimida 4-5 yil avval qabul jarayoniga kelsak, avvallari universitet o'zida borib topshirayotdi. Qatorlab ochiratlar, bolalarni bir-biridan tortishib qolishi, ota-onalarni bir-biridan tortishishi, qator navbatlar bo'lib cho'zilib ketardi. Birinchi kun, ikki, uch kunlab, to'rt kunlab hujjat topshira olmay yurgan talabalar bo'lgan. Dokumentlar ko'p yig'ish kerak bo'lgan. Mahalladan spravka. Qiyini o'sha medkomissiya bo'lgan. O'sha medkomissiyadan o'tish kerak bo'lgan. Telefonlarni olib kirish. O'shalar juda sal o'yin bo'lib ketgan. Yugur-yugur juda ko'p edi. Ammosi ko'p edi. Navbat kutishlar ancha qiyin edi, lekin hujjatlarni yig'ib olib borardingiz, uni bir odamga ko'rardi, ma'muriyiz kam ekan derdi, uni borib yana olib kelishingiz kerak bo'lardi. Bilimli talaba emas, otasini puli bor yoki boy talabalar o'qishga kira olardi abituriyentlar. Sabab korrupsiyani juda ham avjiga chiqqan paytlari, rivojlanganlari, bunkerlik paytlari, viloyatlardan Toshkentga hamma kelardi. Toshkentga topshirmoqchi bo'lganlar yo bu vodiy tarafda tayyorlangan abituriyentlar Qoraqalpog'istonga borib o'qish uchun Qoraqalpog'istonga borib hujjat topshirishardi. Harbiy xizmatni kechiktirish haqidagi hujjat so'ralardi. Aslida keraksiz narsa. Tatuvga, moliyaga o'rniga yetib berish bo'lgan yoki o'rniga boshqa odam kirib ketishi bo'lgan. Bugun kunda mana shu ta'lim tizimida qabul jarayonlari qanday ketyapti va qanaqa bir yangi o'zgarishlar bo'lgan? Yangi kvotalar ochildi, ta'lim muassasasida korrupsiya yo'q bo'ldi. Online hujjat topshirish, hech qanday o'tirib kompyuterdan yoki telefondan topshirsak bo'ladi. ISDN sertifikat yoki B1, B2 sertifikatlar bo'lsa, milliy sertifikatlar bo'lsa, o'sha fanlardan 100% yechilgan ball qo'shib beriladi. Hozir jarayon ancha shaffof bo'lgan. Tanish bilish yoki qanday korrupsiya aralashgan bo'lsa, hozirgi kunda juda 95% shaffof bo'lgan deb ayta olaman. Shu super kontraktga juda qulay bo'ldi. Kimdir imkoniyati borlar, to'laydi.
yangi universitetlar, institutlar ochilyapti o'shanisi. Harbiy xizmatchi kelganlarga ligotalar 40% berildi. Ularga alohida kvotalar ajratilgan, juda yaxshi bo'ldi. Hujjat topshirish jarayoni yoqqani, menga ham uzoq joyda turaman Bo'stonliqda. Qatnash muammoroqda ozgina. Qatnashuv uchun onlayn topshirish juda menga yoqdi. Xotin-qizlarga alohida imtiyozli shu qabul kvotalari ajratildi. Temir daftarga kiritilgan oilalarga birinchi kursga shu 1 yillik kontrakt miqdori to'lab berildi. To'g'risi 1 yil topshirganimda o'zimga ham bor yo'g'i 2 yil ichida super kontrakt chiqdi. Yetmay qolgan balliga qo'shimcha kontrakt to'lab, keyin o'qish imkoniyati yaratildi. Kirgan kirmaganingizni telefon orqali ham bilsangiz bo'ladi hozir. Uje navbatda turilmaydi, ism familiyangizni qidirmaysiz. 2018-yil bilimni abituriyentni birontasi ham yiqildi deb ayta olmayman. Chunki o'sha yildan boshlab na bunkerda ko'rdik, na parovoz bo'ldi, na boshqa bo'ldi. Grantlar soni ko'paygani bu juda ham yaxshi, abituriyentlar uchun juda ham yaxshi xabar. Ikki smenada imtihonlar tashkil etilgan, hozir kechki va kunduzgi bo'lib-bo'lib to'lash mumkin. Vakant ta'minlanganlarga juda ham osonlashgan, davlat tomonidan yordamlashish hamda prezident imtiyozlari, prezident grantlari shunaqa narsalar juda ham qulaylashgan deb hisoblayman. Fuqarolarimizning fikrini eshitdik. Yoshlar bilan gaplashdik, chunki yoshlar rost gapiradi, yoshlar to'g'ri gapiradi. Bekitmay gapirishdi. Mana ko'p yoshlarimiz e'tiroflari masalan meni quvontirdi va Abduqodir Hamidovich, birinchi savol sizga. Siz tajribali rektorsiz, senator bo'lgansiz, deputat bo'lgansiz 2 chaqiriqdan va mana hozir 6 oy bo'ldi vazir bo'lganingizga. O'sha haligi gapga qaytamiz. Ilgari odamlarimiz avgust oyida yurak orqaga ketardi. Bu ota-onalar uchun ham stress edi. Hali Yelena bir raqam aytdi, menga yoqdi. Bu juda ko'p qatlam. Chunki 1 million qanchadir odam topshirsa Yelena, uni 4 ta 5 ta ukasi bor, ota-onasi bor, bobosi bor, buvisi bor. Bolani o'qishga kirishi bu kechirasmi, shu hammasiga bu juda qiziqdek kuzatish va jonni kuydiradi. Va uni ustozlari bor maktabda, uni qo'ni-qo'shnisi bor. Shuncha aylim, men aytamanki, bu ta'lim olish bu millatning masalasi. Shuning uchun savolim sizga, mana 6 oy bo'ldi, ish boshladingiz. Bu yilgi avgust qanday bo'ladi? Ota-onalarimiz yuragi qanday bo'lishi kerak? Va ozgina raqamdan to'xtaling. Bu yil biz 6 yiliga 600 ming aholi tug'ildi, lekin biz qarangki, 9% qilib qo'ydik kirish. Bu yil kirishimiz nechi foiz bo'ladi va muhtaram prezidentimiz bir nechta qarorlari chiqqan, shular qanday ijro etilyapti? Rahmat. Marhamat. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, hurmatli tashkilotchilar. Avvalo Sherzod Xo'ja aka, sizga katta rahmat. Siz bugun nafaqat moderator sifatida, sizni bugun speaker sifatida ham ishtirok etishingizni vazir sifatida men so'rayman, chunki siz siyosat borasida nafaqat jurnalistsiz, siyosat borasida olimsiz, professorsiz, rektorsiz. Shuning uchun siz bugun biz tomonidan turib bizni yodimizdan ko'tarilgan oliy ta'lim islohotlariga ko'makdosh bo'lsangiz, mana hozir yoshlarni fikrlari bizga kuch-quvvat berdi. Hur fikr hozir ichidagini gapiryapti. Shuning uchun bugun hamma narsani men olijanob xalqimizga yuzlanib aytamanki, ro'y-rost yutuqlarimiz haqida ham gapiramiz, hozircha mavjud kamchiliklarimiz haqida ham gapiramiz va qilinajak ishlar haqida ham gapirib, savollarga albatta javob beramiz. Avvalo bugun shu press klubni tashkil bo'lishi yoki unda minbarlarda vazirlar, hukumat a'zolari, rahbarlarning kelishini yo'lni ochib bergan. Endi bilmadim bu jamoatchilik tomonidan qanday talqin qilinadi. Ongli insonlarni, ongidagi kishanlarni, zanjirlarni yechib berib, shu ochiqlik bergan prezidentimizga men minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki o'zi orqa haqida, tarix haqida ko'p ham gapirishni yoqtirmayman, lekin rahbardan tortib tadbirkorgacha doim bir hadik bilan yashardi. Gapirgan gapi uchun, qilgan haddi harakati uchun. Hadik bor joyda, qo'rquv bor joyda, ongdagi boya aytganimdek bir zanjir bor joyda tashabbus bo'lmaydi. Jim yuradi. Fitna ko'p bo'ladi. Masalan, oddiy misol keltiraman. Esingizda bo'lsa, Alisher Navoiy ko'chasida ko'p qavatli uylar qurildida, shu yerdagi bozor olib tashlandi. Xohlagan odam xohlagan talqinida gap chiqardi. Agar shunda shunga mas'ul bo'lganlar chiqib bir aytganda edi, axborot berganda edi, hisobot berganda edi, har xil talqin bo'lmasdi. Ming shukr, mana bugun har bir soha vakili o'zini makonida, zamonida, bugun qabul jarayoni bo'layaptimi, boshlanayaptimi? Vazir boshchiligida endi nima uchun iqtisodiyot universitetini rektori mana chap tomonimda, nega bu kishi o'ng tomonimda 100% ijodiy, bu kishida imtihonlar, gap-so'z ko'p. Iqtisodiyot universiteti haqida ham gap-so'z ko'p bo'lgan.
Şunun için bugün bekor gelmez. Bana kelip alıcanav halkımızga biz hisobdorligimizni ko'rsatyapmiz. Hakikaten bugün nimaki muvaffaqiyat haqida gapirsam, bunu ben açık aytaman. Bu bevosita prezidentimizni barcha sohalar qatori ta'limga, xususan oliy ta'limga e'tiborlarining namunasi. Kuni kecha 16-iyun kuni ta'limimiz oliy ta'lim bo'yicha alohida yig'ilish qilib topshiriqlar berildi. Unga keyinroq to'xtalamiz. Endi asosiy masalaga kelsak, bugun oxirgi 5 yilda, 4 yilda biz oliy ta'limda nimalarga erishdik? Eng birinchisi 5 yilda bu juda dunyoda menimcha biror mamlakatda oxirgi 4-5 yilda 64 ta oliy ta'lim muassasalari, universitet, institutlar ochilmagan bo'lsa kerak. Oxirgi 4 yilda bitta mamlakatda 64 ta oliy ta'lim muassasalari ochilyapti. Buni asosiy sababi siz aytgan qamrovni ko'paytirish. Buni har chiqishimizga aytishdan ham men charchamayman. Chunki kecha har 100 ta xonadondan 92 ta xonadonda xafachilik bo'lardi. Farzandi o'qishga kira olmasdi. To'g'ri. Alamzadalik bo'lardi. Siz aytgan o'sha 8-9%ni ham 50% boy aytganda qing'ir yo'llar bilan o'qishga kirardi. Bugun norozi bo'lardi. Norozi puliga norozi bo'ladi. Qo'shnisi ko'rib o'tiribdi uni. Qarindoshi ko'rib o'tiribdi. Vaholanki bu faqat mustaqillikni o'sha o'tgan 25 yil davomida emas, sobiq ittifoq davrida ham raisni farzandi o'qishga kirganini ko'rib, kolxozdagilar xafa bo'lardi. To'g'ri. Bilimli ham kirgan, lekin bu ham bo'lgan, bo'lmasligi kerak bo'lgan. Shuning uchun qamrovni 4 yilda 3 barobar ko'paytirish, mana bu hozirgi o'quv yili qabuli bilan 28%ga yetkazilyapti. Bu revolyutsion natija bu. Endi kimdir hozir ko'rsatuvni to'g'ridan-to'g'ri ko'rib, sifat haqida gapirish mumkin. Sifat haqiga to'xtalamiz hozir. Kamchiliklarimizni e'tirof etamiz dedim. Eng qizig'i, mana shu 2016-yilda 58 ming talaba qabul qilingan. O'zbekiston bo'yicha barcha oliy ta'lim muassasalari. O'zingiz aytdingiz, 500 ming, 600 ming maktab bitiruvchisi bor. Shundan 58 mingi universitet, institutlarga kirgan. Bu juda yaxshi ko'rsatkich emas, chunki aytsa bo'ladi, shu biroz beqaror urush holatida bo'lgan qo'shni davlatlarimizda ham bu 15% bo'lgan o'sha paytda. To'g'ri. 9%da ushlab turilgan bu sun'iy. Bu o'z-o'zidan bo'lmagan. Endi bugungi kun 2021-yilga kelib bu 1 yilda 170 mingga yetdi. O'shanda 2016-yilda 235-240 ming atrofida butun talaba bo'lgan O'zbekiston bo'yicha. Bu yil 170 ming kvota belgilandi. Bunda hali tabaqalashtirilgan kontrakt yo'q. Imtiyoz kiritilmagan bunga. 15 mingga yaqin talabalar imtiyoz bilan qabul qilinadi. Vaqtida ham to'xtalamiz. Eng muhimi, bu yilgi qabul 200 mingdan oshishi kutilmoqda. Bu degani 2016-yildagi barcha talabalarcha bir yilda biz qabul qiladigan darajaga yetdik. Moddiy texnika baza, boshqa sohalar bo'yicha. Va eng qizig'i 134 ta yangi ta'lim yo'nalishlari, bakalavriatda 147 ta magistratura, eng muhimi kamchiliklarimiz bor, bu yil to'liq o'tamiz. 46 ta oliy ta'lim muassasasi kredit modul tizimiga o'tdi. Bu o'qishni ham, baholashni ham, jarayonni ham mutlaq yangi bosqichi. Mana hozir prezidentimiz har bir oliy ta'lim muassasasida bir nafar prorektor, kamida bir nafar prorektor xorijda olim bo'lib kelgan, PhD olgan, xorijda o'qib kelgan bo'lsin deyishlardan ham maqsad universitetlar kesimida kredit modul tizimini samarali yo'lga qo'yish maqsad. Keyingi eng katta ko'rsatkich ilmiy salohiyat. O'qituvchilar ko'payishiga qaramay, ilmiy salohiyat ham 31%dan 38%ga yetdi. Bu nima degani? Masalan, men o'zim siz aytgan o'sha o'zim ishlagan universitet misolida aytaman. 2009-yildan 2017-yilgacha butun bir boshli universitetda bitta ham himoya bo'lmagan. Dissertatsiya himoyasi bo'lmagan. Bugungi kunga kelib 50dan ortiq bir yilda himoyalar bo'lyapti. Ya'ni ilmiy ishlar qilish bo'yicha ham katta turtki berildi. Va muhimi mana shu joriy yilning o'zida davlat grantiga qabul qilish 25%ga oshirildi. Hozir aytib o'tish kerak. Ba'zida hisob-kitob qilib yoki hisob-kitob qilmay ba'zi ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda soliq to'lovchilarning puli qayerga ketyapti, byudjet pullari qayerga ketyapti deb hisob-kitob qiluvchilar chiqadi. Bu tabiiy hol, lekin shu joriy yilning o'zida ko'pgina davlatlarda oliy ta'limga o'qitishni
davlat tomonidan qoplashdan voz kechib turgan bir vaqtda rivojlanayotgan davlatlarda 25%ga davlat byudjeti asosida grantga qabul qilish O'zbekistonda ko'paytirildi. Uzoqqa bormay, kechagina qabul qilingan qarorga men e'tiborlaringizni qaratmoqchi edim. Ya'ni oliy ta'lim tashkilotlarida ta'lim olish imkoniyatlarini yanada kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risida prezident qarori qabul qilindi. Bu bilasizmi, buni xalqimiz endi tanishyapti. Men birdan aytib o'tib ketay. Avvaliga oilasida 2 nafar to'lov shartnoma asosida o'qiydigan talabasi bor oilalarga ta'lim krediti berishda imtiyoz berish murojaatnomada ta'kidlab o'tilgan edi. Lekin kuni kecha yoshlar forumida muhtaram prezidentimiz barcha to'lov shartnoma kontrakt asosida o'qiydigan, bazaviy kontrakt asosida o'qiydigan barcha-barchalarga shu imtiyozni berdilar. Ya'ni Markaziy bankning asosiy stavkasi hozir 14, 14% bilan kredit beriladi. Qarang, talaba o'qiyotgan davrda u kreditni qaytarmaydi. O'qishni tugatgandan keyin 7 oydan keyin qaytarib boshlaydi 7 yil davomida. Bu iqtisodchilar tili bilan aytganga uzoq muddatli kreditga o'tadi. 11 yil. O'qigan davri keyingi 7 yil, 11 yildan ko'proq vaqtga hisobladik. Agar 7 million o'rtacha to'lov kontrakt bo'ladigan bo'lsa, agar oyiga bir 80-85 ming so'mdan to'lab turiladi kreditni foizi uchun. Bu hammaga birdek bo'ldi. Muhimi tijorat banklarining ham manfaatidan kelib chiqib, ularning marjasi ham hisobga olingan. Eng qizig'i, eng muhim jihat imtiyozlarning tabiati o'zgarib boryapti. Mana ko'p savollar tushadi. Berilayotgan imtiyozlardan rozi bo'layotganlar ham bor, norozi bo'layotganlar ham bor. To'g'ri. Qanday tabiati o'zgaryapti? Birinchidan, imtiyozlar asosiy kvotadan ajratildi. Ya'ni meni o'rnimda oldi deyishga hech kimda haqqi yo'q. Ya'ni bitta ta'lim yo'nalishiga 20 ta grant berilgan bo'lsa, imtiyoz berilganlar shu 20 tani ichidan emas, alohida bo'ladi. Bu juda katta imkoniyat. Ikkinchisi, endi imtiyozlar bazaviy kontrakt asosida yo o'zi kirsa agar unga imtiyoz beriladi. Mana bunaqa ta'lim krediti berishga o'xshagan yoki temir daftarga kirgan oilalarning farzandlariga birinchi o'quv yilida bazaviy kontraktini to'lab berishga o'xshagan, ya'ni iqtidori bilan kirdi, unga keyin imtiyoz beriladi. Umuman olganda mana hozir ruxsat bersangiz, darhol javob berib ketaylik. Siz bilan ikkovimizni chiqishimiz bo'yicha hozir savol bo'libdi. Mana Dilshod Xo'ja degani, adolat bo'lishi kerak, imtiyozlarni olib tashlash kerak. Militsiya bilan harbiylarning bolalariga imtiyoz, qolganlarning bolalariga bo'lmaydimi? Adolatli bo'linglar va bizning bolalar ham o'qishga harakat qilyapti. Endi bir narsa aytish kerak, ularni ota-onasi haqiqatdan ham ertayu kech Surxondaryoda chegarada Afg'oniston bilan mana ko'rib turibsiz, vaziyat og'ir, to'g'rimi? O'zingiz ko'p ishlagansiz, boshqa og'ir vazifalarni bajaradi. Mana shu sohada shu imtiyoz berilishi, hozir yana bir marta ayting iltimos. Bularni farzandiga zarari yo'q. Keling, bir narsani men ochiq aytaman. O'zimda hayotimdan ham ko'p misol keltiraman. Men ba'zi kimlardir tanqid ham qiladi bu bo'yicha. Bilasizmi, birinchidan boy aytganimizdek, harbiylarga, ichki ishlar organlari xodimlarining farzandlariga berilayotgan kvotalar asosiy kvotadan tashqari. Ya'ni ularni farzandiga ta'sir qilmaydi. Ikkinchi tomoni bor. Bu imtiyozni muhtaram prezidentimiz nima uchun berdilar? Birinchidan, harbiylarning bir hayotini ko'z oldingizga keltiring. Bugun vodiyda yashasa, 2 yildan keyin Surxondaryoning chegarasida. Bolalari 8 ta maktabda. 4 yildan keyin Toshkentga, ya'ni 7 ta 8 ta mana o'zim deputat bo'lib, mana shu kelib Toshkentga qaytib ketib kelib, bolalarimni o'qishda o'zgarish sezdim. To'g'ri. Alohida o'qitishga, alohida e'tibor berishga majbur bo'ldim. Shuning uchun berilgan imtiyoz ularga hech qanaqa zarari yo'q. U kvota alohida turibdi, bularning kvotasi alohida. Lekin bular orasida ham konkurs bor. Buni shunday olib qo'yilmayapti. Ya'ni ichki ishlar yo harbiylarga alohida konkurs qilinadi. 2%lik, 5%lik alohida. Ular ham testda qatnashib, ma'lum bir ballar olib, o'zaro konkursga qatnashishadi, hammasi kirmaydi ularda. To'g'ri. Alohida konkurs qilingan. Shuning uchun mana hozir qo'shni davlatlardagi ba'zi bir beqarorliklarni ko'rib kuzatib turibmiz. Ular hayotini xavf ostiga qo'yib turibdimi? Ularni farzandiga berilayotgan imtiyozga nisbatan bunaqa qarash menimcha to'g'ri emas bu. To'ppa to'g'ri. Men fikringizga qo'shilaman. Rahmat. Davlat bu shunday shu farzandi uchun shuni harbiy bo'lib postda turish uchun imkoniyat yaratyapti. O'tinch turadi.
Lekin uni bolasi boshqib yurganda o'ylasa, u ham ota, u harbiy bo'lgan bilan. Buni xayol ishlamas, bolasini ko'chada yuribdimi, yo'qsa kirmaganimi va u ertaga vataniga sadoqat bilan xizmat qilishiga muammo keldi. Mana bu talqinlarning hammasini orqasida ma'lumotga ega emaslik. Ko'pchilik aholida umumiy konkursni ichida turibdi degan xayol bor yoki nega ularga alohida degan xayolga bo'lik va xolanki ular alohida konkursda. Ular harbiylarning bolasi 2%lik bersak, masalan, 1000 ta talaba qabul qiladi. Sizni oliy ta'lim muassasasi 1000 ta talaba qabul qilsa, o'shaning ichidan 2% 20 tasini o'rtasida konkurs bo'ladi. Masalan, sizda 70 ta shunaqa topshirish mumkin. Harbiylarni yo ichki ishlarda 70 ta topshirsa, shu 70 tasini o'rtasida konkurs o'tkaziladi. Dastlabki 20 taga chiziq tortib olinadi ular. Avtomatik tarzda olinadi emas. Bu grantga, bu asosiy konkursga buni ta'siri yo'q. Buni biz ham bilmasdik, yaxshi bo'ldi aytganingiz. Bu bizning aybimiz ularni bilmaslik. Umuman endi hozir raqamlarni aytaversak, zeriktirib qo'ymaylik. Xalqimiz buni ko'p raqamlardan xabardor. Faqat bitta narsani aytmoqchiman. Bugun mana shu ko'rsatuvga kelishimizga sabab olijanob xalqimizga tushuntirib ber, mana komandamiz bilan kelishimizga ham sabab prezidentimiz o'sha yig'ilishda bitta raqamga alohida to'xtaldilarki, bugun 65% O'zbekiston aholisi O'zbekiston oliy ta'limidan rozi emas. So'rov o'tkazilgan ma'lum bir kategoriyalarda biz buni inkor etmaymizda, biz bunga faqat shu 65%ni tushirish bilan shug'ullanishimiz kerak. Bu faqat minbarga chiqib raqamlarda aytib emas, ish ko'rsatib. Mana shu bu yilki qabul, mana hali bu yilgi qabuldagi o'zgarishlar haqida alohida gaplasharmiz. Qabulda samarali o'tishi, odamlarni rozi bo'lishi menimcha bu 65%ni barobarlarga tushiradi. Bunga biz harakat qilamiz. Rahmat. Yelena, marhamat. Navbatdagi savolimiz Qo'ng'irotboy aka sizga bo'ladi. Bilamiz, siz hozir o'zim ham studiyada o'tirganlarning ko'pchiligi ta'lim sohasidan chiqqan, bevosita ta'lim sohasida ishtirok etadigan, ko'p narsani biladigan insonlar. Bilamiz, siz avval Turinda ham rektor bo'lgansiz, tajribangiz bu borada juda ham katta. Qabul jarayoni haqida gaplashayotgan ekanmiz. Umuman o'zi qabul jarayonida avvallari asosiy korrupsiyani qiladigan odamlar bu universitet xodimlari bo'lardi. Bu narsani tan olishimiz kerak. Universitetda shunaqa nima bo'lardiki, avgust arafasida hamma shu universitet xodimi pul qilardi. Oddiy ishchi bo'ladimi, qorovul bo'ladimi, qanaqa qilib bo'lsa ham shu pul qiladigan davr edi. O'zim ham masalan 2014-yil o'qishga topshirgan bo'lsam, aynan o'sha jarayonlar pikkacha, o'zini pikkiga chiqqan davrida edi. Umuman o'zi hozir ham eshitib qolamiz ba'zida anaqa telefon qilib qabul qanaqa bo'ldi yoki sizlarga ham qandaydir bosimlar bo'ladimi? Telefon qilib, "Mani o'g'lim shu sizlarga topshiryotuvdi, farzandim sizlarga topshiryotuvdi, yordam bera olasizmi?" degan holatlar hozir ham bormi? Bu savolim nafaqat sizga bo'ladi, mana rektorlarimiz ko'p. Sherxon aka, siz o'zingiz ham rektorsiz. Agar imkoni bo'lsa, ochiqroq gaplashyapmiz. Keling, ochiqcha bo'laylik. Hozir ham shunday holatlar kuzatilib turadi. Rektorga qo'ng'iroqlar mavzusi. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun juda muhim yig'ilish bo'lyapti. Muhim mana press klub deymiz. Chunki oliy ta'lim bilan hozir ko'pchilik qiziqyapti. Demak, oldingi holat bilan buni solishtiradigan bo'lsak, birinchi navbatda hozirgi keyingi 5 yilda bo'layotgan o'zgarishlarni hamma mana hurmatli vazirimiz ham aytib berdi. Tubdan o'zgardi. Ya'ni birinchi navbatda hozirgi tayyorlayotgan kadrlarimiz sifatiga alohida e'tibor beriladi. Ya'ni ta'lim sifatini oshirish, raqobatbardosh bozorbop kadrlar tayyorlash va ta'limdagi mana shu qabul jarayonidan boshlab shaffof tizimni joriy etish masalasi turibdi. Endi solishtiradigan bo'lsak, eng ko'p tanqidga uchragan oliy ta'lim muassasasi mana shu keyingi 5 yilda bu bizning universitet bo'ldi. Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti. Buni prezidentimiz ham bir necha marta aytib o'tdi. Demak, hozirgi jarayonda sizga bergan savolingizga javob shunaqa qilish mumkinki, hujjatlarni qabul qilish universitetlarda amalga oshirilmaydi. Demak, onlayn rejimda mana test markazi tomonidan tashkil etilgan saytlarga qabul qilinadi. Buni hamma biladi. Demak, bu jarayonda oliy ta'lim muassasasi xodimlari qatnashmaydi. Ikkinchi jarayon bu test jarayonlari. Oldinlari biz oliy o'quv yurtining o'zida, ya'ni universitetning o'zida kichik auditoriyalarda testlarni qabul qilardik va bunda test jarayonida oliy ta'lim muassasasining xodimlari, rektorlari, masalan, prorektorlari bunga mas'ul bo'lardi. Demak, mana shu joyda hozirgi aytayotgan har xil korrupsion holatlar mana shu joyda bo'lardi. Hozirgi kunda, demak, katta maydonlarda, ochiq maydonlarda, katta zallarda qabul qilinadi bu testlar tashkil etiladi. U yerda 500 ta, 600 ta, 800 ta odam bilan
tashqaridan blogerlar, jurnalistlar, jamoatchi jilikdan qatnashib mana shu jarayon tashkil qiladi. Bu yerim shaffof tizim amalga oshirgan. Demak, bu jarayonda ham oliy ta'lim muassasasi qatnashmaydi. Keyingi jarayonlar endi bo'lardi. Mana endi oldin mana vazirimiz, hurmatli vazirimiz aytdi, kvota cheklangan bo'lgandan keyin bizda haligi talabalardan murojaat ko'p bo'lardi. Har xil. Endi kvotani dan pastga tushish tizimi ham yaratilib berildi. Ya'ni tabaqalashtirilgan kontrakt tizimi bor hozir. Mana hozir 4 ballgacha, 3 ballgacha, 2 ballgacha, undan keyin 56-7 dan tepasi hamda undan pastgacha ham bo'lgan tabaqalashtirilgan kontrakt. Ya'ni xalq tilida super kontraktimiz bor. Marhamat, mana yoshlarimiz agar mana shu imkoniyati bo'lsa, shundan kelib chiqib universitetda tabaqalashtirilgan kontraktni o'qishi mumkin. Bu ham shaffof tizim bo'ldi. Demak, bunda ham universitetda birinchidan sig'imdan kelib chiqib, ikkinchi universitetimizning professor o'qituvchilarining salohiyatidan kelib chiqib, mana shu qabulni biz tashkil etishimiz mumkin. O'tgan yili murojaat qilgan hamma yoshlarni biz qabul qilganmiz universitetga. Keyingi aytmoqchi bo'lganim, endi barcha oliy o'quv yurtlarida hozir qo'shma ta'lim dasturlari ochilgan. Bu yerda ham kamida biz 500 ta 600 ta yoshlarimizni qabul qilamiz. Kimda kim, masalan, o'zimizning universitetga topshira olmadi yoki kechikdi yoki testdan o'ta olmagan bo'lsa, marhamat, mana shu qo'shma dasturlarda ham kelishlari va kutib qolamiz. Bular mana shu avgust oyining oxirida biz testlarini tashkil etamiz. Undan tashqari mana prezidentimizning qarorlari bilan texnikumlar tashkil etildi. Hozir mana bu yil oliy o'quvga yurtiga kira olmadi. Kirish balli past bo'ldi deylik. Endi unda imkoniyat bor texnikumlarga kirib, 2 yil davomida o'qib, kelajakda ana shu oliy o'quv yurtlariga kelib, suhbat asosida bo'ladi. 2-chi kursdan o'qishni davom ettirishi mumkin. Demak, bu barcha jarayon shaffof qilindi. O'ylaymizki, bundan keyin mana shu hozir murojaatnoma degan to'g'risida aytdingiz rektorlarga. Murojaatlamani endi kamayadi deb o'ylaymiz, lekin hozirgi kunda bor. Hozir masalan, men rektor sifatida ham menga ko'p murojaat bo'ladi. Shu siz aytganday yordam beringlar, boshqa jarayonlarga yordam bering. Biz aytamiz, murojaatingizni qabul qilamiz. Lekin bu murojaatnoma muhokama qilinmaydigan va amalga oshmaydigan murojaatnoma, chunki buni universitetning rektori ham buni jarayonga aralasha olmaydi va hal qilib bera olmaydi deb doim shu savolni beramiz. Javob beramiz. Sizdachi, sizda qanday vaziyatlar bo'lib turadi? Umuman olganda, avvalambor assalomu alaykum hurmatli xalqaro press klub ishtirokchilari. Hozir juda ham bir dolzarb mavzu ko'tarilyapti. 1-avgust yaqinlashgan sari hozir Sherzodxon aka dastlabki nutqlarida aytib o'tdilar, hamma butun ota-onalarni yuragi taka-puka bo'ladigan bir paytga kelardi deb aytilardi. Bizni Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti respublikamizda yagona oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi. Rassomlar, haykaltaroshlar, amaliy san'at ustalari, san'atshunoslar, muzeyshunoslar, dizayn sohasida kadr yetishtirib beruvchi yetakchi oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi. Endi to'g'risini aytish kerak. Murojaatlar haqida agar boshlaydigan bo'lsak, men 2019 yil fevral oyidan rektor sifatida faoliyatimni boshladim. Sherzodxon aka, sizni bu xalqaro press klubda ochiqroq gapiramiz. Bir murojaat bo'ldi, qo'ng'iroq bo'ldi. Qiziq voqea 2019 yil iyun oyida qo'ng'iroq bo'ldi. O'zini bir tanishtirgani yo'q. Shu o'tgan yili bizning qizimiz kira olmadi. Shunga yordam bersiz degan murojaat bo'ldi. Men aytdim, o'zingizni tanishtiring. Yo'q, men o'zimni tanishtirmayman. Siz yordam bersangiz, men borib siz bilan gaplashmoqchiman. Men aytdimki, men yordam beraman dedim. Yordam beraman. Adolatli, shaffof o'tkazish bo'yicha yordam beraman. Men hozir iltimos qilaman dedim. Siz o'zingizni tanishtirmayapsiz dedim. Farzandingizni familiyasini ham aytmasligingizni iltimos qilaman dedim. Qabul jarayoni tugagandan keyin yana siz bilan yana gaplashamiz deb trubkani qo'yib qo'ydim. Qabul jarayoni tugadi, Sherzodxon aka. Tugagandan keyin yana qo'ng'iroq bo'ldi shu odamdan. Vaholanki, u odam shunaqa xursand bo'lib aytyapti, qizim oliy ta'lim muassasangizga talaba bo'lganidan xursandligim boisidan qo'ng'iroq qilmayapman sizga deydi. O'sha adolatli, shaffof o'tkazib berganingiz uchun rahmat deb qo'ng'iroq qilyapman dedi. Endi bunaqa holatlar bo'lib turadi, lekin men aytdimki, buni jamoatchilikda aytish kerak. Umuman hozir Abduqodir Hamidov ham aytdilar, ijodiy oliy ta'lim muassasalarida 2018 yildan boshlab tez jarayonlar bekor bo'lgandan keyin ijodiy imtihonlar asosida, demak, abituriyentlar talabalikka qabul qilinish bo'yicha shunday jarayon tashkil qilingandan keyin juda ham ko'p abituriyentlar
biladi mi, bilmiydi mi, o'sha sohani mükemmel egallaganmi, egallamaganmi, hujjatlar topshirishi ko'p bo'lardi. Ko'p bo'lardi. Sir emas bu. Sir emas. Vaholanki, bizni oliy ta'lim muassasamizga, Sherzodxon aka, bilasiz, maxsus tayyorgarlik bilan abituriyentlar kelishadi. Bu Toshkentda joylashgan Pavel Benkov nomidagi respublika rassomlik maktabi, respublika dizayn maktabi, viloyatlarimizda ixtisoslashgan san'at maktablarini asosiy bitiruvchilari bu 80-85% demak abituriyentlarimiz mana shu maktab bitiruvchilari tashrif buyurishadi. Bu degani umumiy o'rta ta'lim maktabini bitiruvchilari bizning institutga kirmas ekan degan xayoldan yiroq bo'lishimiz kerak. Asosiy maxsus tayyorgarlik bilan bular kelishadi. Ular maktab ko'rgan, ular demak bu institutda imtihon jarayonlari qanday o'tkazilishini taxminan bilishadi. Ilgari biz 3 ta imtihon bo'lgan paytda, demak testlar bekor bo'lgan paytda qalam tasvir, rang tasvir va kompozitsiya fanidan har kuni masalan 8 soatdan chizilardi. 8 soatdan qalam tasvirda 8 soat, ertasi kuni keladi rang tasviri chizadi 8 soat, injiniyerlik kelib kompozitsiya fanidan 8 soat chizilardi. Endi pandemiya sharoitida bir tarafda pandemiyani yomon taraflari juda ham ko'p, lekin pandemiya sharoitidan kelib chiqqan holda o'tgan yil biz soddalashtirdik. Vazirlar mahkamasi bilan kelishgan holda, ularning ruxsatini olgan holda faqat kompozitsiya fanidan 2 soat 40 daqiqa ichida, demak, abituriyentlarimiz imtihon topshirib chiqib ketishdi. Bu yil endi test qo'shilganligi uchun, majburiy test qo'shilganligi uchun o'sha o'z ijodiy imtihonlardan keyin, demak, 3 ta fandan O'zbekiston tarixi, ona tili, rus, o'zbek yoki qoraqalpoq hamda matematikadan topshirishadi. Shundan keyin bularni, demak, biz balini davlat test markaziga yuborib, ularni, demak, anaqasini ko'rsatamiz. Endi bevosita biz mana shu ijodiy imtihonlarni adolatli, shaffof o'tkazish uchun qaysi yo'ldan boramiz? 4 ta 5 ta omilimiz bor. Birinchi navbatda mana butun respublika bo'yicha mana hozir ham bevosita biz 28 iyuldan boshlab ijodiy imtihonlarimiz boshlangan. mrd.uz sayti orqali hozir to'g'ridan-to'g'ri hozirgi jarayonda ham, demak, amaliy san'at yo'nalishidagi abituriyentlarimiz imtihon topshirishyapti. To'g'ridan-to'g'ri video kuzatuv onlayn demak, video kuzatuv kameralari orqali onlayn translyatsiya bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, bizni institutimizda faoliyat yuritmaydigan, lekin respublikamizda taniqli bo'lgan taniqli ijodkorlarimiz, xalq rassomlari, haykaltaroshlar, O'zbekiston san'at arbobi unvoniga ega bo'lgan, O'zbekiston badiiy akademiyasining akademigi unvoniga ega bo'lgan taniqli ijodkorlarimiz imtihon komissiyasi raisi sifatida tashrif buyurib, ular baholashadi. Uchinchisi, mana ijodiy imtihon tugagandan keyin har bitta o'sha chizilgan ijodiy ishchi orqasiga o'sha abituriyent o'zini raqamini, shifrini qo'yadi. Bu yerda familiya yozilmaydi. Demak, o'sha bajarilgan ish u yoki bu abituriyentga tegishli emasligini bilish nuqtai bilmaslik nuqtai nazaridan. Demak, komissiya a'zolari o'sha boya aytganimdek taniqli ijodkorlar faqat o'sha chizgan ishiga, o'sha qalam tasvir bo'ladimi, kompozitsiya bo'ladimi, faqat chizgan ishiga qarab bahosini qo'yishadi. Bu uchinchi omil. Yana bitta omilimiz bor. Biz mana mahallalar bilan hozir juda ham hamkorlikda qattiq ishlayapmiz. Mahallalarda juda ham katta keng ko'lamli tadbirlarni o'tkazyapmiz. 5 ta tashabbus doirasida xabaringiz bor. Shu mahalla raislari bilan biz kelishib oldik. Deyarli har kuni mahalla raisi 6 ta mahallamiz bor bizga biriktirilgan yoki o'rinbosarlari, mahalla faollari hamda yoshlar ittifoqi vakillari ham bevosita mana shu ijodiy imtihonlarni kuzatish imkoniyatiga offline tarzda imkoniyatiga ega. Ular ham kelishadi. Ijodiylik bo'yicha yana savol beramiz. Menga agar savol bo'ladigan bo'lsa, men hayratlanaman ochig'i. Mana menga ham telefon qilishadi. Endi jurnalist degan taniqli odam, press-klubda ham, universitetda ham ishlaymiz, ko'p tanish bor, bektimaymiz. Telefon qilishadi. Men xohlardim telefon qilishlarini chaqirib gaplashamiz. Sababi ularga men mijozday qarayman. Chunki universitet kirgani bizga yaxshi. Uni hamma qonuniy yo'llari bor. Shu kelamiz, bir pira choy beramiz, gaplashamiz. Birinchi bo'lib farzandlari bilan gaplashishga harakat qilaman. Bir-ikkita savol beraman. Adabiyotdan, jurnalistikadan. Keyin ular aytishadiki, biz tayyorlaganmiz bir yil repetitor. Keyin bolasiga savol javob bersam, savolga javob bera olmasa ota-onasi urushadi. Keyin aytaman, urushmang deyman. Keyin oxirgi payt ota-onani chaqirib gaplashamiz. O'qituvchilarni chaqiraman.
Sababi ular ota-onasi urushgandagi bolaning ichida bir siniqlik paydo bo'ladi. Va men hayron qolganim, hurmatli hamkasblar, ota-onalar kelib menga savol berishadiki, qaysi fakultetga kirgazish kerak dedi. Men aytdim, men bolani bilmasam, 20 yil siz katta qildingiz, uni har kun siz gaplashasiz. Ota-onalar shunchalik farzandi bilan gaplashmaydiki, bolasini qaysi fakultetga kirishi, qaysi sohada o'qishini yoki keling dedi, bir kun fizkulturaga kirishga yordam. Bir kun keladi, yo dedi, iqtisodiyotga dedi. Yana bir kun keladi, yo dedi, shu jurnalistikaga. Men aytdim, tushunmadim. Biz o'z juda katta xato bo'lgani, biz yillar davomida faqat gastarbayter tayyorladik. Faqat bolalar 600 ming tug'ildi, 9% o'qishga kira oldi. Shuni ham yarmidan ko'pi korrupsiya bilan kirdi. O'qigan bolalar o'qolmay, keyin Rossiyaga boshqa davlatga ketdi. Va natijada kim Rossiyada qancha pul topadi, Koreyada qancha pul topadi, shu o'lchov bo'lib qoldi. U bola kechasi, men 12 yoshdan gazetaga yozganman masalan. Vecherniy Toshkent, mavjud O'zbekistondan ham bo'lardi, u paytda ruscha yozardim, e'tibor bering, mana shu nimada shunaqa bo'lardi. Bugun bo'lsa sizga 20 yosh farzandni olib kelyapti-da, sizdan so'raydi, bolasi qayerga yozish kerak. Bu yomon tendensiya, bu ota-onalar tahlil qilish kerak, o'ylash kerak. U sizning farzandingiz, u 12-13 yoshdan bilish kerak, u psixolog bo'ladimi, u shifokor bo'ladimi? Shifokor bo'lsa ham u tish doktor bo'ladimi, ko'z doktor bo'ladimi, xirurg bo'ladimi, jarroh bo'ladimi? Bizda bo'lsa bu kelib, o'sha yo dekanni oldida yo rektor oldida bo'ladi. Keyin tushuntiraman, nima kitob o'qish kerakligini aytaman, nima fakultetlar qanaqa farqi borligini aytaman, chiroyli kuzatib qo'yaman. Menimcha, mana shu to'g'ri yo'l bu. Lekin men aytaman, bizning qo'limiz to'g'ri etiz, rektorning qo'lidan bugun hech narsa kelmaydi. Hurmatli mana bugungi ko'rsatuvimizni tomosha qilyaptilar. Rektorni, vazirni endi xafa bo'lishmasin. Qo'lidan hech narsa ish kelmaydi. Davlat test markazidan ham hech narsa kelmaydi. Faqat bolangizni bilimi kiradi, topshiradi, bugun adolat bor, olgan bahosini olib chiqib ketadi. Birov uni o'rniga kirmaydi, birov uni o'rniga bunkerda o'tirmaydi. Bugun o'zingiz endi test ham savol bo'ladi, ruxsat bersangiz, sizga savolim. Abduqodirbek qo'shimcha qilmoqchisiz? Qo'shimcha qiling. Juda ham bir katta og'riqli nuqtani gapirdingiz-da, hozir ozgina izoh bermoqchiman. Bu bizni oliy ta'lim tizimidagi qabuldagi eng katta illat mana shu tavakkal topshirish. Tavakkal. Lekin bunda ham xalqimizni ayblashga siz bilan meni haqqimiz yo'q. Bunga o'zimiz yo'l berib qo'ygan edik. Qanday? Ijodiyga, jismoniy madaniyatga abituriyent o'qishga kiradi, kirmaydi, kiritiladi. Iltimoslar bo'ladi. Men pastda aytaman, viloyatda endi respublika darajasidagi muammolar endi ichiga kirdim men. Ming afsuski, ko'p muammolar hududlardan ham og'irroq ekan. Isloh bo'layapti, Xudoga shukr. Qarang. Aytaylik, bir rahbardan iltimos bo'ldi. Farzandi erkatoyba bo'lgan, o'qimagan. Uni sinfdoshlari biladi, mahalla biladi. U nima bo'ladi? Yo musiqiy ta'limga, yo jismoniy madaniyatga o'qishga kiradi, ijodiyga. Rektorga bosim bo'ladi. Yo boshqa korrupsion kirdi o'qishga. O'qishga kiritilayotgan vaqtda va'da bo'ladiki, bir yildan keyin men buni moliyaga perevod qilib beraman. Bir yil o'tadi, haqiqatan haligi qahramonimiz qo'shtirnoq ichidagi moliya ta'lim yo'nalishida ikkinchi kursdan o'qishini davom etkazadi. Yoki yuridikskiyga deydi. Ay, boring yuridikskiyga. Mana ketdi. Endi qarang. Xuddi shu perevodga guruhpasidan 10 kishi topshiradi, 2 kishi o'tadi, 8 kishi o'tmaydi. A bugun prezidentimiz har bir insonning roziligi haqida talab qilyaptilar, so'rayapti. Har bir kishini rozi qilinglar. Har bir kishini hissiyotlarini o'rganinglar deb. Bu yil nima bo'ldi shu bo'yicha? Qaror bilan, prezident qarori bilan mos va turdosh masalasi ko'tarildi. Ya'ni endi alohida iqtidor talab etiladigan ta'lim yo'nalishidan turdosh bo'lmagan ta'lim yo'nalishiga o'qishini ko'chirishga ruxsat yo'q. O'zi insonda maqsad bo'lish kerak. U maqsadga erishish uchun dastur yo'llari bo'lish kerak. Ming afsuski, endi nima natija berdi? Bu menimcha test markazidan kelgan rahbarimiz bunga to'xtaladilar. Ozroq xato qilishi mumkin, lekin o'tgan yili qariyb 1.5 million abituriyent hujjat topshirgan bo'lsa, bu yil 1 million atrofida topshirdi. Mana shu tavakkal topshiradiganlar 500 ming umidini uzdi. Keyingi yil perevod qila olmas ekan, o'zi xohlagan ta'lim yo'nalishiga topshirish bo'yicha. Bu juda katta natija. Marhamat, fikrlarni davom etkizsalar. Rahmat. Yelena, Davlat test markaziga siz savol berasizmi? Siz bera qoling, menga noqulay. Ochiq. Shubhasiz, Davlat test markazi bu yerda, bu jarayonda asosiy qahramon desak bo'ladi. Va ko'plab e'tirozlar ham bevosita ularga bo'ladi. Birinchi
ko'pchilikni mana emas, biz ham xalqaro press klub bironta mavzuni qilmoqchi bo'lsak, bevosita u jarayonda o'rganamiz. Kim norozi, kim rozi deb bevosita abituriyentlarimizning fikrini o'rgandik. Bu yil davomida ko'proq shu qabul jarayonidan noroziliklar bu saytda texnik holatlari bo'ldi. Birinchi shu mavzuga ko'proq to'xtalib o'tishingizni xohlardik. Nimaga endi ko'pchilikda e'tirozi shunday bo'ldiki, mana biz shuncha pul beryapmiz, nimaga endi bitta saytni to'g'rilab ishlatib qo'ya olmagan degan e'tirozlar bo'ldi. O'zi sayt shakllanib, yaxshilanib boraveradimi yoki qandaydir xatolik bormi? O'zi mukammal darajada ishlanganmi o'sha sayt? Assalomu alaykum. Rahmat savol uchun. Albatta, Davlat test markazini sayti bo'yicha umuman faoliyat bo'yicha ham tanqidlar bor, e'tirozlar bor. Bu qattadir o'rinli e'tiroz, qattadir o'rinsiz bo'lishi mumkin. Endi saytga to'xtaladigan bo'lsak, bu yil 22-iyundan 22-iyulga qadar qabul bo'ldi. Ya'ni u yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali va Davlat test markazining rasmiy veb-sayti orqali amalga oshirildi. U yerda 1 milliondan ziyod abituriyent ro'yxatdan o'tdi. Endi biz bir necha marotaba e'tirozlar bo'ldi. Ya'ni shu bir oylik qabulda agar olib qaraydigan bo'lsak, bir marotaba bo'ldi. Ya'ni u yerda biz rasmiy bayonot ham berdik. Chiroqni, ya'ni elektr energiyasi bo'lmaganligi sababli o'tdi 1 soatga yaqin sayt ishlamadi. Bu qabulni o'rtasida bo'ldi va oxirgi kuni 22-da 2 soat ichida sayt juda sekin ishladi, chunki talabgorlar soni juda ko'payib ketganiga bu o'sha bilan bog'liq. Endi nima sababdan deb qaraydigan bo'lsak, buni oldini olish maqsadida biz juda ham ko'p o'zi chiqishlarda ham, e'lonlarda ham shu narsani aytgan edikki, oxir kunga hamma taqalmaylar, chunki nimadir bo'lib, bu texnika qaysidir sabab ko'rsa, o'zingiz internetingiz o'chib qolishi mumkin yoki boshqa narsa qolib ketishingiz mumkin qabuldan deb e'lon berilgan edi. Endi saytimizni o'ziga keladigan bo'lsak, o'tgan yilgiga qaraganda Davlat test markazini serverlari kuchi 2 barobarga oshirilgan. Biz qo'shimcha serverlar sotib olib qo'yganmiz. Saytga ya'ni sayt to'liq takomillashtirilgan. Mana kecha kechqurun soat 9:30 dan boshlab abituriyentlar ruxsatnomasi berish ham boshlandi. Hozirgi vaqtga qarab men buyoqqa kelayotganimda ko'rganimda 350 ming dan ziyod abituriyent ruxsatnomasini olib bo'ldi. Ya'ni u yerda hech qanday muammo bo'layotgani yo'q. Telegram botlarini ishga tushirdik. O'sha balansirovka qilish uchun, ya'ni kelayotgan potokni bo'lish uchun. Undan tashqari saytimizdan to'g'ridan-to'g'ri olish mumkin. Mana ruxsatnomalar bilan hech qanday muammo bo'lgani yo'q. Endi asosiy bizga bo'layotgan hozir kunda mana Davlat test markaziga ham men fuqarolarni oldiga chiqib ko'p gaplashaman har kuni kelgan fuqarolar bilan. Undan tashqari shu bizning xodimlar o'tib turishibdi. U yerda call center orqali murojaatlar tushyapti juda ko'p. Ya'ni asosiysi bo'layaptiki, men pul to'lashga ulgurmay qoluvdim. Men to'la olmay qoldim, menga yana bir marotaba to'lov qilishga imkoniyat yaratib beringlar degan bo'layapti. Ya'ni men o'sha 22 kuni ro'yxatdan o'tgan edim, men to'la olmadim degan. Biz shuni ham inobatga olib, 22 kuni, ya'ni qabul tugagan bo'lsa, 23 iyul kuni bir ish kuni davomida o'sha 22 kuni kechqurun ro'yxatdan o'tganlar uchun to'lovini ham ochib qo'ygan edik. Hozir sayt haqida ma'lumot berdingiz. Endi mana hozir ko'rdik, oliy ta'lim vakillari, umum rektorlar biz korrupsiya bilan shug'ullana olmaymiz, bu joyda korrupsiya qila olmaymiz deb hozir ochiqchasiga aytishdi. Endi agar farzandini haqiqatdan ham bilim bilamiz, qing'ir qishiq yo'llar bilan nima oliy ta'limga qo'ymoqchi bo'layotgan ota-onalarda yana bir yo'l bo'lishi mumkin, bu X variantlar. X variantlar esa faqatgina sizlar tarafdan chiqishi mumkin. Umuman o'zi sizlar kafolat bera olasizlarmi? Bizda X variantlar chiqmaydi degan kafolatdi. X bunkerlar ham bo'lmaydi. Bo'ldi. Yoki o'sha alohida guruhlar. Qayerdan? Shunday. Bu yerda ya'ni X variant o'sha mana hozir Abduqodir Hamidovich aytib o'tdilar, 2017 yildan buyog'i qabulni agar olib qaraydigan bo'lsak, hamda undan oldingi yillarni qaraydigan bo'lsak, bu Davlat test markazini faoliyatini ham agar ko'radigan bo'lsak, bu yerda juda katta farq bor. Umuman hozirgi Davlat test markazi 2017 yildan oldingi Davlat test markazidan keskin farq qiladi. Endi X variantga keladigan bo'lsak, men o'zim ham o'sha
abituriyentlar bilan gaplashganda ko'p buni aytaman. X variant o'zi bu nima? Bu ya'ni X variant bo'lar edi. Men o'zim 2004-yil oliy ta'lim muassasasiga topshirgan bo'lsam, o'sha paytda shu gap juda bor edi. X variant kechqurun olish kerak uni degan. Ya'ni u yerda nima bo'lardi? Variantlar agar bir xil bo'ladigan bo'lsa, bu X variant degan narsa aslida ishlashi mumkin. Nimaga? Biz o'sha topshirayotgan paytda bir guruhda 30 ta bola o'tiradigan bo'lsa, 30 ta bolaning varianti 30 xil bo'lar edi. Yonidagi boshqa guruhdagi bolada yana 30 ta variant shu guruh bilan bir xil bo'lardi. Mana u yerda, ya'ni o'sha 30 ta variantni qandaydir qilib shpargalka sifatida ishlab chiqilgan bo'lsa, u yerdan topish mumkin bo'lishi mumkin edi. Endi hozirgi kunda X variant umuman uni qilishni iloji ham yo'q. Negaligini aytaman. Har bir abituriyentga individual variant beriladi. Individual variantda, ya'ni menga tushgan variant boshqa odamga tushmaydi. Savollar tushishi mumkin, lekin 30 ta masalan savolni 20 ta endi bu yil kamaydi, masalan bir fandan oladigan bo'lsak, masalan matematikadan 20 ta savol tushadigan bo'lsa, xuddi shunaqa 20 ta savolli boshqa hech kimga tushmaydi. Ya'ni qaysidir savolda o'zgarish bo'ladi, savollar qaytarilishi mumkin, u bor narsa, ya'ni bir smenada qaytarilishi mumkin faqatgina. Ya'ni har xil smenada qaytarila olmaydi. Endi guruhlarga bo'lishni ko'radigan bo'lsak, guruhlarga bo'lish bu bizda o'sha maxsus dastur orqali qura tashlash yo'li bilan amalga oshiriladi. Ya'ni bu yerda o'sha qura tashlash yo'li bilan abituriyentni masalan ismini birinchi harfi, familiyasini uchinchi harfi va hokazo shunaqa danniylar olib, shu bilan kompyuter o'zi randomni qo'yib chiqadi. Va u narsa mana guruhlarga taqsimlandi. Bolalar guruhlarga taqsimlangandan keyin mas disklarga yoziladi, muhrlanib olib qo'yiladi va tegishli tashkilotlarga ham bu narsa berib qo'yiladi. Ertaga istalgan payt uni ochib tekshirish mumkin. Ichida o'zgarish bormi yoki yo'qmi? Endi bunkerlarga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda test sinovlarimiz ana bu yil ham pandemiyani inobatga olib ochiq xiyobonlarda, stadionlarda o'tkazilishi belgilandi. U yerda masalan to'liq o'sha guruhlarda axborot kommunikatsiya texnologiya vazirligi tomonidan kameralar bilan jihozlangan bo'ladi. Test sinovlari to'g'ridan-to'g'ri jonli efirga uzatilib turadi va undan tashqari bizi bu yildan mana joriy qilinyapti jamoatchilik nazorati. Ya'ni har bir hududga Yoshlar ittifoqi, Yoshlar ishlari agentligi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan vakillar biriktirilyapti va u vakillar shu test sinovlarini shaffof o'tishi bo'yicha jamoatchilik nazorati bo'lib hamda chiqib shu yerda turgan ota-onalarga ham tushuntirish berish uchun bu tizim ham joriy qilinyapti bu yildan boshlab. Rahmat. Bitta savol bor. Jurnalist, yosh jurnalist Nozimbek Mardonov so'rayapti. Test markaziga bitta taklif namo savolim bor. Faqatgina test jarayoni shaffoflik haqida gapirishadi. Agarda OAV tayyor, agar ommaviy axborot vositalari tayyor bo'lsa, elektronlashgan tekshirish jarayonini ham ochiqdan ochiq ko'rsatish borishini iloji bormi? Asosiy jarayon tekshirishda bo'ladi-ku deb so'rayapti. Tekshirish jarayoniga keladigan bo'lsak, tekshirish jarayoni Davlat test markazida mana hozirgi kunda ham 120 dan ortiq mutaxassis Davlat test markazida hozir ishlayapti, yashab, ya'ni Davlat test markazi to'liq yopiq maxsus ish rejimida ishlaydi. Ya'ni alohida bino bor. U binoga hattoki men ham kira olmayman. Ya'ni u yerda na telefon, na internet, na boshqa narsa bor. Hamda o'sha tegishli huquq muhofaza qiluvchi organlar tomonidan to'liq nazoratga olinadi. U yerda o'sha otsepleniye deymiz. Direktor ham kira olmaydi. Yo'q, o'tga jarayonda, ya'ni hech kimni kiritilmaydi. O'tda shu maxsus boshqarma bor. Shu boshqarmaning xodimlari o'zi ishlaydi. Agarda nimadir sabab bilan masalan kiriladigan bo'lgan taqdirda ham u yerda shu to'liq hech qanaqa hech narsasiz ichkariga kirganda ham yonimizda kuzatuvchi, ya'ni kuzatuvchi emas, o'sha xodim yonimizda doimiy ravishda turadi. Va bu yerda o'sha yashayotgan hozirgi mutaxassislar, u ekspertlar bo'ladi, jalb qilingan mutaxassislar bor. Ular barchasi hattoki uyi degilar bilan telefonda ham gaplasha olmaydi. Bu narsa ko'p yildan beri joriy qilib kelinyapti. Rahmat. Rahmat. Endi
Akbar Hamid sizge savol. Mana hozir bu yerda magistraturaga kirish to'g'risida gapirilyapti-da. Hozir sizge şu savolni bermoqchi edim. O'zi umuman bu yilda joriy yilda magistraturaga qabul qilish tizimi qanday bo'ladi? Ko'p adolatsizlik bo'ldi, bu yerda ham shaffoflik bo'lmadi va bu yerda test o'tkazish tizimi qanchalik shaffoflashadi? Bugun o'zi ham murojaat, ham yangiliklarni oddiy xalq tilida tushuntirib berishni biz maqsad qilganmiz. Qaysi yo'nalishlar bo'yicha? Birinchisi, xorijiy davlatlardan o'qishini ko'chiruvchilarga ular vazirni o'zidan yangilik va nima uchun qilindi, nima oqibat, nima bo'ladi, buni eshitishlari kerak. İçki perevod qilib o'qishini ko'chiruvchilar eshitish kerak. Magistratura va doktoranturaga hujjat topshirganlar eshitish kerak. Haqiqatan ham avvalgi chiqishlarimizda aytganmiz, tanqid qilish oson. Tanqidni, kamchilikni aytilganini xalq qaysidir ma'noda xush qabul qiladi, chunki undan aziyat chekkan. Lekin xalqimiz islohotni ham targ'ib qilish kerak, islohotni oxirigacha anglab tushunib olish kerak. Xo'p, magistratura bo'yicha juda ko'p kamchiliklar bo'lgan, shuning uchun bugun oliy ta'lim tizimidan 65% undan ko'proq aholi norozi, ya'ni farzandida olayotgan bilimdan norozi. Farzandini yurishtirishida, nafas olishida, fikrlashida, tafakkurida o'zgarish kam sezgani uchun ota-onalar kerak bo'lsa shu to'lagan puliga ham rozi bo'lmaslik holatlari ko'p. Nega? Sabab magistraturaga qabul yillar mobaynida yaxshi bo'lmagan. Tanish bilishchilik bo'lgan, pora bo'lgan. Endi o'sha magistrlarda qo'lida bugun master diplomi bordi. Ular xalq xo'jaligini turli sohalarda, masalan, bilimsiz magistrda siz xalqaro press klubga ishga olmaysiz. U bilan suhbat qilasiz, debat o'tkazasiz, o'zlaringda konkurslaring bor, olmaysiz uni ishga. U hokimiyatga bordi, u unaqa og'ir ishda ishla olmadi. Bankga bordi, soliqqa bordi, ishla olmadi. U keldi, u kvota oshib boryapti, qamrov oshib boryapti. Har 10 talabaga bitta o'qituvchiga ehtiyoj paydo bo'ladi. Ya'ni oliy ta'lim muassasasida vakansiya ko'payib ketdi-da. Hali o'sha pora bilan kirgan, shunchaki qiziqish bilan magistr diplomini olib qolganlar kelib, men o'qituvchi bo'laman dedi. Vaholanki eng kam oylik o'sha ishga qolgan yili unga 5 million oylik oladi. $500 ekvivalentida oylik oladi. Shuni hisobiga oliy ta'lim tushib ketdi. Bir tomondan eskicha fikrlaydigan o'qituvchilarni men ochiq aytaman, 40% o'zgarmadi. Mana shu oxirgi 5 yilda ham 40% o'qituvchi o'zgarmagan. O'sha majburiy mehnatdagi paxtaga borib yurgan vaqti unga o'sha yaxshi edi. Ilm o'ziga yarasha, ilm qilmagan, amaliyot yo'q, innovatsiya yo'q. O'sha 3 oy dalaga borib, talabaga shu paxta terdirib, baqir chaqirib kelgandan keyin tashkilotchilik ishlarini qilib yurish unga ma'qul edi. Mana endi hozir ham shu 100% o'qituvchilar esa 40% uzatgan oyog'ini yig'madi, qo'pol qilib aytganda. Na nauka qildi, ilm ham qilmadi, hali o'sha prinsiplar bor, 2 pachka sigaret olibki, bor, 2 nima kola olibki, shunaqa hali o'zgarmaganlar bor. Qog'oz olib. Qog'oz olibki. Lekin hozir magistraturaga qabul 7-8 barobarga ko'paydi. Hozir 30 ming magistrant o'qiyapti. Ular keladi uni o'rniga. Eng qizig'i prezidentimizni bevosita magistraturaga xos e'tiborlar bilan magistraturadagi davlat granti 30%dan 60% ko'paytirildi. Ya'ni hozir 60% magistrantlar grantda o'qiydi. Aniq fanlar, tabiiy fanlar. Endi nima o'zgarish bo'ldi bu yil magistraturaga? Shu adolatsizliklarni oldini olish uchun bir qadam qo'yildi. Qanday qadam? Bilasiz, magistraturaga qabulni bosqichlari bor. Birinchisi, u 4 yil mobaynida o'qigan bakalavr diplomlarining o'rtachasi olinadi. Ballar qo'yilgan, shuni o'rtachasi qo'yiladi. Ikkinchisi, barcha mutaxassisliklar bo'yicha chet tilidan imtihon bor. Ana shu chet tili imtihoni oliy ta'lim muassasasining o'zida olinardi. Davlat test markaziga o'tkazildi bu ham. Ya'ni shaffof, ochiq nazorat ostida magistrantlar ham, ya'ni abituriyentlar ham davlat test markazi orqali chet tilini topshiradi. Mutaxassislikka kelganda albatta biz test davlat test markazining imkoniyatlarini ham hisobga olishimiz kerak. Vaqt qisqaligi uchun mutaxassislik fanlarini biz o'tkazishga ulgurmadik. Kelasi o'quv yilida mana hozir bitiruvchi bakalavrlarimiz buni bilishi kerak. Mutaxassislik fanlardan imtihonlar ham davlat test markaziga o'tadi. Ya'ni inson omili qolmaydi bu yerga. Ikkinchisi, kelasi o'quv yilidan boshlab magistraturaga hujjat topshirmoqchi bo'lgan xalqaro yo milliy sertifikatga ega bo'lishi kerak. IELTS safer oladi-ku. To'g'ri.
shunaqa sertifikat olmasa agar hujjat topshira olmaydi. Xuddi xorijdagidek. Mana 1 yil oldin prezidentimiz qaror bilan buni e'lon qildilar. Chunki ta'limda ham o'z holiga tashlab qo'yish ish bermadi. Masalan, o'qituvchilarga biz aytdik, aytildiki, rahbariyat tomonidan hujjatlar qabul qilindi. Masalan, bankchi fanini ingliz tilida ma'ruza qilsang, oyligingga 100% qo'shib beriladi deyildi. 2% o'qituvchi ham shu imkoniyatdan foydalanmagan ekan. Jami o'qituvchilarda 2% ham. Endi majbur bo'ladi. Endi majburiylik prinsiplari ishlaydiki, bu yil magistratura kelasi yilda sertifikati yo'q odam hujjat topshira olmaydi. Umuman hozir faqatgina mutaxassislikdan magistraturada oliy ta'lim muassasalarining o'zlari imtihon oladilar, shaffof, kameralar ulangan. Men rektorlar bilan alohida gaplashib ham oldim. Ochiq, shaffof bo'ladi, uyat bo'ladi. Ertaga o'sha magistraturaga qabul qilayotganlarimiz o'zimizga rektor bo'lishi mumkin, o'zimizga vazir bo'lishi mumkin. U do'stini qanday o'qishga kirganini anglab tursa, bizga nisbatan hurmati yo'qoladi. Shuning uchun buni ham aytamizki, 30% universitetga bog'liq magistraturaga kirish kirmasligi, mutaxassislikdan qolgani o'zi va davlat test markaziga. Shuning uchun shaffof bo'ladi. Sizga bir savol bermoqchi edim, mana tomoshabinimizdan kelib qoldi. Endi hurmatli spikerlar, qisqa savol, qisqa javob shakliga o'tamiz. Savollar ko'payib qoldi. Toshkent viloyati Chirchiqdan so'rashyapti. Qarshiyev Mukarramxon. Avezov nomidagi Qozog'iston universitetidan Toshkentdagi OTMga o'qishni ko'chirmoqchiman. Lekin davlat test markazi kunduzgi ta'lim shakliga qabul qilmaymiz deb aytishdi. Xorijiy oliygohdan o'qishni ko'chish tartibi qanday o'zi? Bu yil ko'p o'zgarish bo'ldi. Shu xorijda o'qiyapti. Qozog'iston bo'ladimi, Tojikistonmi, Rossiyami, Ukrainami? Va bu savol Avezov nomli tahsil olayotgan universitet talabalari uchun juda muhim, chunki o'zbek talabalari bu yerda juda ko'p deb yozishgan. Ruxsat bersangiz, bu savolga qisqa javob berib bo'lmaydi. Men shuni to'liq tushuntirib bersam, bugungi ko'rsatuvimizda epitsentri ham shu bo'ladi. Sabab keyingi vaqtlarda xorijiy, xususan qo'shni davlatlarning oliy ta'lim muassasalariga xalqimiz farzandini o'qishga kirishi ko'paydi, geografik kengaydi. Buni sababini aytaman sizga. Buni sababi bizda Markaziy Osiyo davlatlarining ichida shaffof va juda kuchli seleksiya O'zbekistonda oliy ta'limga qabul bo'yicha. Chunki test birinchilardan bo'lib bizda joriy qilingan, takomillashgan. Meni testda o'sha siz aytgan illatlar bo'lmasa, test tizimiga masalan shaxsan meni e'tirozim yo'q. Bu yaxshi seleksiya. Faqat bunga asosda inshoni qo'sharmiz, esse qo'sharmiz, asosda boryapmiz shunga. Shuni hisobiga qo'shni davlatlarda endi to'g'risini aytaman, qaysi davlatni nomini aytsak balkim to'g'ri bo'lmas siyosiy nuqtai nazardan. Lekin shunday oliy ta'lim muassasalari paydo bo'ldiki, ko'p qavatli uyni birinchi qavatida 60 kvadrat metr joyga universitet, ya'ni diplom pechat qiladigan. Bizni xalqimiz shunga hujjatini topshiryapti-da, bitta maqsad bilan topshiryapti. Bir yildan keyin O'zbekistondagi milliy oliy ta'lim muassasalariga o'qishini ko'chirish. Bu yerda nima buzilyapti? Bu yerda birinchi kursdan bizda hujjat topshirgan abituriyentlar va ularning ota-onalarining huquqi paymol bo'lyapti. Birinchi kursdan hujjat topshirgan o'qishga kirsa nur ustiga a'lo nur, kira olmasa tabaqalashtirilgan kontrakt to'lashyapti. Lekin shovvozlar, shunaqa men ochiq aytaman, firmalar paydo bo'ldi, juda ko'p ular. Bilasizmi, hali shunaqa Telegramda bular birlashib, bularni boshida kimdir turib, vazir ishdan ketsin degan chiqishlar ham bo'ldi. Nimaga? Firma paydo bo'ldi. Hujjatlarni oladi, maslahat xizmati deb ulardan 3 million, u yoqqa olib borib hujjatini topshirish deb 3,5 million, 6,5 million pulni oladi. Siz xavotir olmang. Bir yildan keyin birinchi kursni tugatdi degan hujjat sizga bo'ladi. Olib bordi, topshirdi u yoqqa. Yurisprudensiya deylik, boshqa deylik. Bir yildan keyin endi buyog'ini sxemani ko'ring, bu bilasizmi? Bola bormagan, o'qimagan. Bormagan aksariyati. Borgani ham masofaviy, sirtqi shunaqa. Bu yerda nima bo'ldi? Uzr, men ba'zida ochiq gapirib pand degan joylarim bo'lgan, bu industriyaga aylandi bu. Hozir buni isbotlab beraman men buni. Bu bizdagilarning huquqini poymol qilyapti. Bir yildan keyin qarang buni. Hamma davlat test markazi orqali imtihon topshiradi. Lekin xorijdan o'qishini ko'chirib keluvchilar davlat test markazining bazasini olib, savollarini bazasidan olib, Minvuz o'tkazadi, Oliy ta'lim vazirligi o'tkazadi. Kompyuterda o'tkazadi. Endi u yog'ini gapirish
o'zimizni tizimdan xalq tushunib o'tiribdi buni. Odam inson omili qatnashdi. Men nimaga bu borada juda darg'azab edim. Rektorlik vaqtim siz aytingiz hozir rektorlarning qo'lidan ish kelmaydi. Mana bir do'stim kelyapti-da. Men seni bilaman, qo'lingdan bir ish kelmaydi. Qilmaysan baribir. Maslahat ber. Oliy ta'lim vazirligidan bir shaxs qilib beraman deyapti. Tibbiyotga o'tkazib beraman deyapti. Mana shuncha pul so'rayapti. Beraymi yo'qmi shuni sen hech bo'lmasa ber, berma deb aytgin. Men aytdim, yo'q, nima deganingiz bo'ldi bu? Bo'lmaydi bu bunaqa. Oradan 2 oy o'tayapti. Agar seni gapingda olganimda bolamni kelajakka to'sqinlik bo'lar ekan, bolam perevod bo'ldi deyapti. Yana. Oddiy sizga misol, yana tibbiyotga. Tibbiyotga siz erta nabirangizni ko'tarib borasiz o'shanga. Qanday davolaydi? Kim aytdim sir bo'lmasa, mayli, kimligini aytma. Farzanding o'zimizni milliy universitetlarga topshirganda necha ball olgan edi desam 25 ball olgan edi. Mana. U 2-chi kursda masalan tibbiyot akademiyasiga o'qiyapti. Biz harbiylardan norizo bo'lamiz. Endi bu yil nima bo'ldi? Bunaqa qo'shni davlatlarda o'qiyotganlar qancha edi? Bizda taxmin bo'yicha 100 mingdan ko'p edi. Bugun hujjat topshirganlarning raqami buni isbotlab turibdi. 25-iyuldan xorijiy davlatlardan o'qishini ko'chirish bo'yicha hujjat qabul qilish boshlandi. 6 kun bo'ldi. Bugun 60 ming hujjat topshirildi bugungacha. Oho, 6 kunda. 6 kunda. Kuniga 10 mingta, 100 mingdan oshadi bu. Men ularni pastga urmoqchi emasman. Ularni kelishiga qarshiligimiz ham yo'q. Shuning uchun Oliy ta'lim vazirligi tizimidagi oliy ta'lim muassasalariga biz 66.1 ball qilib belgiladikki, shu uchanmas u. Xushnudbek juda ko'p tanqid qiladilar buniki, 2 baho ku deydilar. Lekin uni nima uchun qildik? Mana men hozir aytaman, kelasi yil biz ko'taramiz buni. Milliy ta'limda ta'lim sifati so'ralyapti xalq. Prezidentimiz bizdan ta'lim sifatini so'rayaptilar. Xalq so'rayapti. 25 ball olgan 100 ming bolaga aralashib ketsa oliy ta'limga yerda tushib ketadi. Endi ikkinchi industriyani men sizga aytaman. Qo'shni davlatlarda top mingtalikka kirgan universitetlar bor. Juda ko'p kishi tanqid qiladi, nimaga O'zbekiston universitetlari top mingtalik, biz kiramiz xudo xolasa. Uni shartlari bor. Kirishdik. Shu paytgacha endi bu 4-5 yil kam muddat hamma harakatni qilyapmiz, lekin top mingtalikka kiradigan masalan Rossiya Federatsiyasidagi oliy ta'lim muassasasida xorijiy fuqarolarni imtihonsiz qabul qilish bandi bor. O'zbekistondan borgan, haligi bizni testda 30 ball olgan abituriyent u yoqqa qo'shqo'llab qabul qilib olinadi. Xorijiy talabani soni qancha ko'p bo'lsa ularda, ular shu mingtalik reytingda turadi. Bitta ko'rsatkichi u. Bu ham industriyaga aylandi. Bizdan boradi, top mingtalikka kiradi. Bir yildan keyin 95%ini maqsadi yana o'qishini ko'chirib kelib, ularga qanaqa yo'l qilib qo'yildi. Imtihonsiz bizga kiradigan bo'ldi ular. Mana bu o'quv yilida mana shularning hammasi berkitildi. Qanday berkitildi? Davlat test markazi orqali test topshirishadi. Masalan, hozir adashmasam, yurisprudensiya 105 ball qilib belgilashdi. 105-108. Nega? Bizga savodli yuristlar kerak. Tibbiyot ham 100 balldan kam qilmaydi. Axborot texnologiyalari 100dan kam qilmaydi. Lekin biz 56.7dan 66ga ko'tardik. Bu yilcha. Ming afsus, o'sha murojaatlar oliy ta'lim vaziriga murojaat. Biz tayyor emasmiz. Hali biz tayyorgarlik ko'rmasdan 1 yil oldin ayting endi bu narsani degan chiqishlar bo'ldi. Avu maktabdan olgan attestatida 23ta fandan baho qo'yilgan unga. U o'qigan, mayli 1 yil o'tgandir. Shuning uchun bu yil ijtimoiy nuqtai nazardan bu noto'g'ri, lekin 66 qilib oliy ta'lim tizimidagi universitet oliy ta'lim muassasalariga biz belgiladik. Lekin mana aytamiz, kelasi o'quv yilida xorijdan kelganlar balli ko'tariladi. Ikkinchidan taxminan qancha ko'tariladi? Balni biz kerak bo'lsa, bu yil o'tish balli qancha bo'lsa, keyingi yilga shu bal bilan tenglashtirib qo'yamiz kerak biz. Shuning uchun hozir ota-onalarga men murojaat qilmoqchiman. O'ylab ko'ring. Bu bilan men qo'shni davlat yoki xorijiy davlat oliy ta'lim muassasalarini yerga urmoqchi emasman. Marhamat. Mingtalikka kiradiganda diplomini olib kelib bizni iqtisodiyotga xizmat qiling. Bir yildan keyin bexi perevod qilib kelmasdan o'qing 4 yil. A bizni ota-bobolarimiz 27 yillab xorijda chetda o'qib kelgan-ku, ilm istab yurgan-ku. Shuning uchun ham bu borada endi tartib bo'ladi. Bizda hujjat topshirgan bilan teng. Mana Avezovdan keladiganlar ham davlat test markaziga topshiradi. U yerda sirtqi bo'lsa sirtqi, kunduzgi bo'lsa kunduzgi bo'ladi. Ta'lim shakli o'zgarmaydi va eng muhim bu yerdagi ko'rsatkich
mos va turdosh yo'nalishga o'qishini imtihondan o'tgandan keyin ko'chirish mumkin. Yana bir narsa aytaman. Kelgandan keyin bu tekshiriladi. İmtihondan o'tgandan keyin ham tekshiramiz. Chunki bir yil oldin zachisleniya bo'lmaganlar shu bu yil zachisleniya qilib hujjat topshirish holatlarini ham eshitayapmiz biz. Shu bu yil bir yil oldin hujjat topshirib qilib bilasizmi? Mana shu korrupsion holatlarda bo'lmasligi uchun faqat mas'ullar emas, xalq ham endi bir-birini jamoatchilik nazoratini qilib bundan voz kechish kerak. Hayotga g'irromlikdan boshlash kerak. Niyat to'g'ri bo'lishi kerak. Niyat chunki bu barum hayoti kasbi. Menimcha bu kishiga javob berdik biz savoliga. Ha, yana ikkita savolim bor. Marhamat. Qashqadaryo viloyatidan Jamshid Xolmurodov blitz savolga blitz qisqa javob. Assalomu alaykum. Yodju universitetining 1-kurs talabasiman. 1-kursni tugatib, boshqa universitetga o'qishni ko'chirsam bo'ladi. Menimcha siz javob berdingiz. Yo'q. Mahalliy o'zimizda O'zbekistonda joylashgan xorijiy davlatlarning filiallari va nodavlat ta'lim muassasalaridan ko'chirishi mumkin. Qayerga topshiradi hujjatni? Nima? Elektron, onlayn. Elektron. Transfer YDUzga topshiradi. Faqat mos va turdosh bo'lmasa agar bular tabaqalashtirilgan kontrakt to'laydi. Endi shu yerda kimlardadir nima bu oliy ta'lim biznesga o'tib ketdimi, tabaqalashtirilgan kontrakt ko'p. Yo'q, bizda hujjat topshiradiganlar bilan o'qishini ko'chirib keladiganlarga biz teng sharoit yaratishimiz kerak. Tushunarli. Oilada yolg'iz boquvchiman. O'zim ham talabaman, o'g'lim ham bu yil talaba bo'ldi. Shu sababli kredit olish variantini ko'rib yuribman. Bu holatda menga qandaydir imtiyozlar beriladi. Ko'rsatuvni boshida kecha qabul qilingan qarorni men ko'rsatdim. O'zbekiston bo'yicha barcha to'lov kontrakt asosida o'qiydiganlar banklardan kredit olishga prezidentimiz qaror chiqarib berdi. Bu juda katta ijtimoiy ahamiyatga ega qaror bu. Men hisobladim, 150 ming nafarlar talabalarimiz bu kreditdan olinadi. 1 trillion ajratildi shu yil, 1 trillion so'm ajratildi. Hozir byudjetda qancha, pandemik sharoitdan keyin qancha hozir nagruzka bor byudjetga. Shunday bo'lsa ham ajratib berdilar. Avval oilada 2 ta bo'lsa bo'lganda edi, hozirkida, lekin hozir xohlagan kishi kredit ola oladi. Eng muhimi o'qishni tugatgandan keyin 7 oydan keyin 7 yil davomida u qarzini uzadi. Bunaqa bo'lmagan. Yo'q, bu manaman degan rivojlangan davlatlar ham bunaqa iqtisodiy yukni ko'tarmaydi byudjeti. To'g'ri. Shuning uchun katta imtiyoz, muammo yo'q bu kishida. Bu mana hozir aytamiz, Jamshid aka, siz shu qarorni o'qib chiqing. Bugun matbuotda qildi. O'zi jurnal katta emas. Adashmasam 2,5-3 qog'oz, hammasi tushunarli yozilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasidan Jazira Nuranbekova oliy ta'limda bakalavriat bosqichida oliy hamshiralik fakultetini tamomlaganman. Magistratura bosqichiga endi qaysi turdagi yo'nalishga topshirish mumkin? Bilasizmi, magistratura bo'yicha avvalgi 2 o'quv yilida bir imtiyoz eksperiment qilindi. Ya'ni qaysini bitirsa xohlagan mutaxassislik magistraturaga topshirish mumkin, lekin shunaqa suiiste'molchiliklar bo'ldiki, jismoniy madaniyatni tugatgan moliyaga yoki turdosh bo'lmagan ekologiyani tugatgan adabiyotshunoslikka topshirib, bu juda katta rezonans berdi. Shuning uchun bu yil turdoshlar birozgina toraytirildi, yo'naltirildi. Tibbiyotda buni Sog'liqni saqlash vazirligi tartibga oladi buni va u Sog'liqni saqlash vazirligining saytiga ham Oliy ta'lim vazirligining ham saytiga ro'yxat berilgan. Qaysi mutaxassislar, yo'nalishlar bir-biriga turdosh? Edu saytiga kirish tavsiya qilamiz. Sirdaryo viloyati Xovos tumanidan Gulnoza Toshpo'latova. Yoshim 29 da 4 ta farzandim bor. Kam ta'minlangan oilalar qatoriga kiraman. Temir daftarga kiritilganman. Agarda o'qishga kontrakt asosida kirib qolsam, menga kontrakt pulini to'lab berishadimi? So'rasam, temir daftarga kirganlarning farzandiga to'lab berishar ekan. Lekin men o'zim ham yoshman-ku, hali 30ga ham kirmadim deya. Haqiqatan ham katta imtiyoz bu. Temir daftar ro'yxatiga kirganlarning farzandlariga 1-yiliga davlat byudjetidan kontrakti to'lab beriladi, lekin o'zlariga emas. Tushunarli. Telegram kanaliga kelgan Abdulla Usanovdan: "Men hozirda Termiz davlat universitetining 2-bosqich talabasiman. Fikrlarim o'zgarib, bu yil yana abituriyent sifatida hujjat topshirdim." Orzu havasi ko'pdi insonlarda. Agarda test jarayonidan muvaffaqiyatli o'tsam, menda oliygohni tanlash imkoniyati bormi? Va testdan qoniqarsiz o'tsam, hozirgi o'qishimni davom ettira olaman? Albatta. U avval bunga jinoyatchi sifatida qaralardi, kirdi, birovni o'rniga kirdi, bunkerlik qildi, haligi parvozlik qildi degan gaplar bor edi. Hozir uni iloji yo'q, hozir aytib o'tdilar, ochiq joyda kamera shaffof ulangan olinyapti. Hozir talaba bo'lsa ham bazaga kiritadimi, hujjatni oladimi? Oladi.
İlgari yok idi mesela. Yok şu, hammaga o'g'riga qaraganda qarardik, o'g'irlik bor edi. Hozir o'g'irlik yo'q, o'g'irga qaraganda qaramaydi. Bamasa o'zim ham bilmas ekan. Bir paytlar cheklangan edi, qoyil. Shorahim va Gulnora so'rayaptilar. O'g'lim chegarada, davlat xavfsizlik xizmatida ishlaydi. 4 yildan beri o'qishga topshirib kira olmadi. Hali gapingiz. Tanlov bo'lgan, o'tmagan u ham. Lekin yana 1 yil harbiy xizmatni ham o'tagan. Sirtqi bo'limga topshirish uchun 5 yil stajga ega bo'lish kerak ekan. Bu o'zi qanchalik to'g'ri va bu qaysi tartib asosida amalga oshiriladi? Bu bilasizmi, 71 ta vazirlik, respublika darajasidagi idoralar, konsernlar, katta yirik korporatsiyalarga xodimlarni himoya qilish maqsadida kontraktini to'lab berish sharti bilan har bir vazirga, o'sha tizimni birinchi rahbariga 100 tagacha ruxsat berish imkoniyati berilgan. Bu yil Oliy ta'lim vazirligi ham qo'shildi. Bunga o'qituvchi, oliy ma'lumotli bo'lmagan o'qituvchi yo'q. Masalan, shundaylar bor buxgalteriyada. 15 yildan buyon ishlaydi, hamma bosh hisobchini ishini qiladi, oliy bo'lmagani uchun qiynaladi. Ana mana shunaqalarni tavsiya qilish mumkin. Uni vazirligi tizimi taklif qiladi. 5 yil staj deganimiz, boya aytganimda bu bir imtiyoz. Ko'p yillar shu tizimda ishlab, oliy ma'lumotli bo'la olmagan bo'lsa, unga faqatgina vazirni xadatayistivasi bilan beriladi bu narsa. Da. Oddiy sirtqiga davlat test markazini testi orqali bu kishi bemalol hujjat topshirishlari mumkin. Lekin boyagi imtiyozdan foydalanmoqchi bo'lsalar kamida 5 yil. Kamida 5 yil. Unda tizimni rahbari ro'yxat qiladi. 22 yildan buyon ishlayotganlar bor. To'g'ri. 17 yildan ana shu tepadan boshlab xohishi bo'lsa uni tavsiya qiladi. Shohruh Rabbimqulov Toshkent shahri. Aytaylik Qashqadaryo tahsil olaman. Lekin u yerdagi o'quv tizimi menga qoniqtirmasa Toshkentga joylashgan va aynan xuddi shu yo'nalish bo'yicha o'qishni davom ettirish uchun, ya'ni o'qishni perevod ko'chirish uchun pul to'lash kerak ekan. Bu qanchalik to'g'ri? Bu ta'lim sifatiga ta'sir qilmaydi. Rahmat, juda ham yaxshi savol. Ruxsat bersangiz, bunga ham blitz juda qisqa javob berib bo'lmaydi. Bu ham bu yilgi qabuldagi katta bir siyosatlardan biri. Ichki perevod. Bu ham juda nobob tus olgan edi. Juda ko'p korrupsion gaplarni eshitardik. Adolatsizliklarda eshitarlik. Bu yil qanday qilindi? Umuman o'zi yoshlarimizni hozirgi qarashlarini men qadrlayman, hurmat qilaman, lekin bu narsani hujjat topshirayotganda o'ylash kerak. Odamda maqsad bo'lish kerak. Hozir to'g'ri. Qashqadaryoda ham yaxshi bilim beriladi, Qoraqalpog'istonda ham yaxshi bilim beriladi. Onlayn Toshkentni o'qituvchilari dars o'tayapti, Yevropani o'qituvchi professorlari dars o'tayapti. Bu noto'g'ri. Chegaralar yo'qolyapti. Albatta, bu bilasizmi, bu o'zi Samarqanddagi o'qituvchilar juda kuchli. Mana siz o'zingiz Surxondaryoda ishlagan juda kuchli maktab bor. Qaytanga bilasizmi, bizlar Toshkentlik talabalar mana ko'pchilik o'tiribdi. Shu viloyatdagi vuzlarning leksiyasini eshitaylik deydi. Bizaga berib, man talabalarim chiqadi. Bilasizmi, hozir masalan Termizda ishlaganimizda universitetni qoq markazida mehmonxona qurilgan edi. Mehmonxonada Polshadan, Yevropadan o'qituvchilar kelib, 1 yil yashab, 2000 dollar bolalarga dars berdi. Termizga borib dars beryapti. Ularga qiziq u. Germaniyadan kelib dars beryapti. U rahbarga bog'liq, lekin bu narsa vaj bo'lmaydi. Bu yerda boshqa masala bor. Qashqadaryoda o'tish balli past. O'qishni u yoqqa kirib, keyin bu yoqqa kelish. Bu yerda ham niyat to'g'ri emas. Ikkinchidan tuproqshunoslikka hujjat topshirib, 1 yildan keyin biologiyaga perevod qilish kerak. Tuproqshunoslikda qaysida balli past deydi degan savol aytdingiz-ku. Vazir bo'lib hozir bizga shu savol beriladi-yu, siz rektor bo'lib bermasinmi sizga? Ayting bironta balli pastrog'ini ayting, topshiraylik. Sizlar o'tirib oilada bir gaplashmaysizlarmi? Ertaga kim bo'ladi bu bola? Shunday. Ertaga agronom bo'ladimi, injener bo'ladimi, IT sohasida bo'ladimi? Shuning uchun pullik qilish degani bitta narsani noto'g'ri talqin qilish kerak emas. Tabaqalashtirilgan kontraktni qo'yganimiz 95% to'lamaydi uni. Sabab uni tabaqalashtirilgan o'sha super kontraktni to'lash imkoniyati bo'lganda to'g'ridan-to'g'ri birinchi kursga shu yerda o'qir edi u. Shunchaki imkoniyat uchun ochildi, lekin ichki perevod faqat mos va turdoshlarga uzrli sababi bo'lsa agar o'tadi. Hozir uzrli sababni ham boshqacha talqin qilayotganlar bor. Toshkentga uy olib kelib, ishga o'tdi deb hujjat qilib, bu komissiya tekshiradi ertaga INPS orqali pensionni fondga otasini haqiqatdan Toshkentda ishlab turganligi haqida 1%lik tushdimi, yo'qmi, hammasi ko'riladi. Soxtakorlikka qarab borish kerak emas. Endi faqat uzrli sababi bo'lsa agar perevod qilish mumkin. Agar mos va turdosh bo'lmasa ham perevod qila oladi. Boya aytganday, oshirilgan kontrakt to'laydi. Bilasizmi, Yevropada ham, rivojlangan davlatlarda ham kredit modul tizimiga o'tgandan keyin bu muammo qolmaydi. 1 yil, 2 yil mana shunaqa muammo bo'ladi. Bu keyin mobilnost oshadi.
o'tib ketaveradi. Buni bunaqa balejni, bunaqa og'riqli qabul qilish kerak emas. Maqsad tagida to'g'ri qo'ydingiz diagnozni, tashxisi boshqa masalalar turibdi. Bu nima uchun? Uzrlar sabab nima uchun qo'yildi? Masalan, 5 ta ta'lim yo'nalishini belgilaymiz-ku hozir. 5 ta. Toshkentlik tayyorlangan, Toshkentda yashab turgan abituriyent Qoraqalpog'istonga o'qishga kirib qoldi. U 1 yil o'qidi u yerda. U avtomatik tarzda perevod qilib keladi. Propiska shu yerga, ota-ona shu yerda ishlaydi shu yerga, o'zining uyiga. Hatto biz ulgurmadik, uni shu 1 yil